Kompyuterda keysi bor, MyPro. Yangi keys qidirayotgan bo'lsanglar yoki eski keysini yangilamoqchi bo'lsanglar, zo'r, chiroyli yangi bo'ladi. Balandligi 41,5. Mana bu kengligi 37,5 bo'ladi. Mana ichki qismi Z plata ham kirar ekan bunga. Blok pitaniya joyi, жесткий disk qo'ysalar bo'ladi, SSD. Mana o'zini simlari chiqadi. Keyin platani qotirishlik gaykalari ham chiqadi. Mana bu ko'rinishda bo'ladi. Korobkalari ham bor buni. Mana orqa qismi, mana bu qismi 17 santimetrdan ziyod chiqadi. Kimgadir kerak bo'lsa, Alligator nuqta uzda bor. Narxlari juda chiroyli chiqqan.